Autocaddagi faylni PDF faylda ko'rish uchun qiladigan ishimiz. Ctrl P tugmasini qo'shib bosamiz. Ctrl P va shunaqangi oyna ochiladi. Bu yerdan bizga printer yoki plotterni tanlab olamiz. dbg to pdf, ya'ni dbg dan pdf ga. Xo'sh, keyin format qanaqa qilmoqchi bo'lgan format. Masalan, men A1 format 840 594 mm bo'lgan, ya'ni mana bu ko'rinishda bo'ladi. Xo'sh, endi qarang, bu yerda ekran degan turibdi. Ekran degan mana bu soha. Bizga bu yer kerak emas, bizga ramka kerak. Ya'ni qanaqadir chegaralangan qism. Agar siz mana bunaqangi ramka yasab olsangiz, oson kechadi. Mana belgilab oldik, mana tochkalari keldi. Endi sentrировать, ya'ni markazdan bu knижный deb turibdi, albomniga qo'yamiz va mana kichkinagina okoshkoda ko'rsatyapti prosmotr. Mana bunaqangi ko'rinishda, ya'ni pechat bo'ladi bu plotterga berganda. Mana shunaqangi bo'lib chop etiladi. Xo'sh, escape ni bosamiz. Keyin bu yerda OK tugmasini bosamiz. Keyin esa сохранить xohlagan bitta joyga. Рабочий stol. Xo'sh. 1 2 3 4 5. Bo'ldi, сохранить bo'ldi. PDF saqlanib qilishimizdan maqsad undagi kачество, ya'ni sifat yo'qolmaydi. Mana hozir ko'ramiz. Ya'ni vektorli bu chop qilinadi. E'tiboringiz uchun rahmat.